Xalqimiz orasida boylikning boshi sog'lik degan gap yuradi. Chunki inson sog'lom bo'lsagina hayot ne'matlaridan to'laqonli bahramand bo'lishi mumkin. Assalomu alaykum. Anglaganingizdek, efirda Xalq tabobati ko'rsatuvi. Qon bosimini to'liq davolash mumkin bo'lgan kasallik deb hisoblaymiz biz. Meditsina xodimlari ham tabobat bilan shug'ullanishsa, qadimdan bor narsalar, isbot talab qilmaydigan narsalar buni oshqozon ichak yarasi 20 kunga bormasdan bitadi. Hozirgi zamonaviy Yevropa tilida tozalashsiz davo yo'q degan termin ishlatiladi. Buni qilmasdan turib kasallik davoladim degan kishi endi qo'pol bo'lsa, yolg'on gapirdi. Yurtdoshlarimizning aksariyat qismi xastaligiga davo topish ilinjida umrida bir marotaba bo'lsa-da tabibga murojaat qilishlari bor gap. Chunki xalqimiz kimyoviy usulda tayyorlangan dori-darmonlardan ko'ra tabiiy giyoh va damlamalar asosida shifo topishni afzal biladi. Bugungi dasturimiz qahramoni zamonaviy tibbiyot bilimlari va xalq tabobati tajribalarini mujassamlashtirgan holda faoliyat olib boruvchi mutaxassisdir. Kasallik ko'p, kasallikning turlari ko'p. Mana shu kasalliklarning oldini olish, umuman sog'lom bo'lish uchun nimalarga e'tibor qaratish kerak, nimalarni yo'lga qo'yish kerak? Hovlini ham o'zini darvozasi bo'ladi. O'sha bizda ham 5 ta darvoza bor deydi tabiblar. Ko'z, quloq, burun, og'iz. Ikkita chiqish darvozasi bor. Orqa oldi chiqish darvozasi bo'ladi. Shu darvozalar toza tursa har doim kasallik kirishi oldi olinadi va kirgan illatlar chiqib ketishi osonlashadi. Sog'liqni saqlashning asosini organizmni tozaligi tashkil etadi. Organizmni tozalash uchun xalq tabobatida tanqiya usullari deyiladi. Tanqiya fors tilidan olingan bo'lib, tozalash degan ma'noni bildiradi. Tozalash usullari turlicha bo'ladi. Tajribamizda 7 kunlik kurs tashkil qilganmiz. O'sha 7 kun ichida organizm boshdan oyoq hamma organlarni tozalashni tashkil qilganmiz. Bunda biz maxsus choy beramiz kasallarga. Holatiga qarab turli narsalar beriladi. O'sha umumiy choy bilan birgalikda tozalanishlarni amalga oshiramiz. Demak, qabulingizga kelgan har qanday bemorni avvalo davolashni, birinchi uni organizmini tozalashdan boshlaysiz. Shunaqa. Tozalashdan boshlamasak, mo'ljaldagi natijaga erisha olmaymiz, chunki sababi o'sha bergan dorimiz joyiga yetib bormaydi. Oshqozon ichida balg'am bo'lsa, yo ichaklar to'lib qolgan bo'lsa, bergan dori-darmonimiz joyiga yetib bormaydi, natija yaxshi bo'lmaydi. Undan keyin natija yaxshi bo'lmagandan keyin kasallik rivojlanishi to'xtamaydi. Ichki organizmni tozalaganimizdan keyin, masalan, oshqozon ichidagi ortiqcha narsalar chiqarib tashlaganimizdan keyin bergan dori-darmonimiz joyiga yetib boradi. Masalan, oshqozon ichida yara bo'ladigan bo'lsa, yallig'lanish bo'ladigan bo'lsa, o'sha ichidagi ortiqcha xiltlarni chiqarmasdan turib, uni davolab bo'lmaydi. Chunki dori-darmon joyiga yetib bormayapti. Uni tozalash uchun turli xil usullar yordamida, turli xil giyohlar yordamida oldin xilt pishiriladi, keyin surib chiqariladi, undan keyin tozalanish ishlari amalga oshirilgandan keyin kasallik asosiy kasallikni davolashga o'tamiz. Vaqtinchalik og'riq qolishi mumkin. Vaqtinchalik yuzaki holatda davolangandek ko'rinishi mumkin demak. Sog'lom odamlar, sog'lom odam mana shu o'zida hech qanday kasallik belgilarini sezmagan odamlar ham o'zini organizmini tozalab turish kerakmi profilaktika uchun? O'sha asosiy nima bizning maqsadimiz kasallikning oldini olish. Kasallikning oldini olish uchun yana tozalash usuliga qaytamiz. Xohlasak, xohlamasak, oshqozon ichida yig'ilishlar, shlaglar bo'ladi, shlag deydi rus tilida. Qoltiq qoladi. Masalan, bir kunda bir yarim kilo ovqat yeydigan bo'lsa, shu yarim kilo ovqat hammasi chiqmaydi. Organizm bir qismi o'zini ushlab qoladi. Shuni kunligini kunlik chiqarib turish choralarini ko'rishimiz kerak. Masalan, balg'am chiqib turish kerak, har kuni yangilanib turish kerak. Hozir keyingi paytlarda burni oqib yuradigan bolalarni deyarli ko'rmaymiz. Sababi har xil aralash ovqatlar yeyilgandan keyin kraxmal ko'p ishlatiladi ovqatlarimizda, chayni soda ishlatiladi. O'shalar hammasi ichkarida qotaveradi, yangi balg'am ishlab chiqarish to'xtab qoladi. Balg'am qolgandan keyin organizmda tuz yig'ilish boshlanadi. O'sha tuz yig'ilibdi degan gap hammani og'zida hozir. Tuz, shlag deymiz. O'shani 60-70% ini balg'am moddasi hosil qiladi.
tashkil etadi. Shuni pishirib chiqarsak, juda ko'p kasalliklardan xalos bo'lamiz. Oshqozon ichak kasalliklari, nafas yo'llari kasalliklari, undan keyin miyadagi kasalliklarni oldin olgan bo'lamiz. Balg'am vaqtida chiqib. Atrofimizdagilarni kuzatganda shunday bir holatga duch kelamiz. Hali yoshi 20-30 ga bormasdan turib, sochlarining oqarishi, to'kilishidan shikoyat qilishadi. Biz ko'pincha buni ekologik muammolar bilan bog'laymiz. Mana shu soch oqarishining, to'kilishining sabablari nimada? Sababi o'sha balg'am ichkarida yig'ilib qoladi, mijoz sovuq narsa. Bu keyin soch bilan tirnoq organizmda modda almashuvini oxirgi mahsulotlardan hosil bo'ladigan narsalar o'shalar keyin oqara boshlaydi. Demak, mana shu organizmdagi ortiqcha xiltlarni, balg'amlarni chiqarib yuborsa, oqargan soch qorayishi mumkinmi? Mumkin. Boshqa nima yo'li yo'q buni soch ekish bular hammasi balki yordam beradigandir, lekin rangni tozalash uchun, rang berish uchun o'sha organizmda ortiqcha balg'amni chiqarib tashlash shart. Demak, oqargan sochni tabiiy davolash usuli bilan yana qaytadan tiklasa, o'z holatiga qaytarib, o'zining tug'ma rangiga qaytarish mumkin. O'ylaymizki, mana shu javoblaringizdan so'ng juda ham ko'pchilik xursand bo'ldi. O'zini qiynab kelayotgan muammosining davosi, chorasi borligidan albatta ko'pchilik shodlandi. Azizlar, ko'rsatuvimizni ijtimoiy tarmoqlar orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Buning uchun quyidagi manzillarga murojaat qiling. Ko'proq yigitlarda kuzatiladi. O'zi ozg'in, lekin ortiqcha qorin qo'yish holatlari. Bu ham demak, organizmdagi o'sha ovqatlanish tartibining buzilishi bilan bog'liq. To'g'ridan-to'g'ri o'sha sababi shu. Buni o'sha ichakdan so'rilmagan narsa qorin bo'shlig'ida yog' bo'lib yig'ilaveradi. Masalan, ertalab osh yeganmizsa, soat 12 ga bormasdan yana qorni och qoladi. Yana yeydi u, oshqozon ichak tizimi to'lgan. O'shani o'ziga kerakli energiyani olish uchun u ovqat yeyaveradi. Ortiqchasi qorin bo'shlig'ida yo'q bo'lib yig'ilaveradi. Oziq-ovqat noto'g'ri yeymiz, ko'p yeymiz, keyin hammamiz aptekaga boramiz, doktorga boramiz, asabimiz buziladi, hamma tizimimizda ishlar, faoliyatlar buziladi, jinsiy faoliyat deysizmi, aqliy faoliyat, ruhiy tushkunlik holatlari juda ko'p hozir. Sababi o'sha organizmdagi ortiqcha qoldiq narsalar o'zimizga so'rilib yotibdi. Harakatsizlikni o'zimizga bir bahona qilib olganmizda, aslida ko'p harakat qiladigan odamlar ham ovqatlanish tartibini yo'lga qo'ymasa, bu muammo bilan aziyat chekishi turgan gap. Mumkin, bu aksincha natijaga olib kelishi mumkin. Masalan, bola fitness klubga qatnaydi, sportga boradi, velosiped minadi. Jismonan o'zini charchatib kelgandan keyin, bolam och qolib ketdi deb stol ustini to'ldirib qo'ygan bo'ladi, u ikki barobar ovqat yeydi. Foydasidan zarari ko'proq bo'ladi. Masalan, marozini kilogrammlab yeydigan bolalarni eshitamiz. Velosiped minib, terlab pishib borib ovqatini yeyveradi. Keyin bu hozirgi paytda ko'z tizimiga juda katta ta'sir o'tkazmoqda. Ko'rish qobiliyatining pasayishi. Ko'rish qobiliyati pasayib ketadi, qon tomirlar to'ladi. Undan keyin jismoniy, ruhiy holat, charchash holati ko'p bo'ladi. Hozir biz o'qituvchilar bilan suhbatlashganimizda birinchi qatordagi partalarga bolalar hozir sig'may qoldi, ikkinchi qatorga ham o'tkazishimizga to'g'ri kelyapti deydi. Birinchisi o'sha noto'g'ri ovqatlanish, ikkinchisi kompyuter, telefon bilan ko'p shug'ullanish mana shu oqibatlarga olib keladi. Endi mana shu ko'z muammosi, ya'ni ko'rish qobiliyatining pasayishi bo'lgan insonlarni davolash qanaqa bo'ladi? Buni ham yana o'sha tozalashga qaytamiz. Organizm oshqozon ichak tizimini tozalaganimizdan keyin ikkinchi o'rinda qonni tozalashimiz kerak. Qonni suyultiriladi oldin. Undan keyin turli usullar bilan tanadan qon chiqarib tashlanishi kerak. Nishlar bilan olish mumkin, pijoma bilan olish mumkin. Eng yaxshi ta'sir qiladigani zulug bilan qon olish hisoblanadi. O'sha o'zini maxsus akupunktur nuqtalariga, bosh qismiga qo'yiladi. Glaukomaga ham ta'sir qiladi ijobiy. Nima ko'z kasalliklarining hammasiga ta'sir qiladi. Dard borki, davosi bor deyishadi. Lekin atrofimizda shunday bir kasalliklar bor. Ularni aynan kim davolashini, tabibmi, shifokormi? Ko'pchiligimiz bilmaymiz. Ruhiy kasalliklar haqida gapiryapman. Mana shu ruhiy kasalliklarning kelib chiqish sabablari nimada? Ularni davolash usullari qanday bo'ladi? Modda buzilish kasalliklari bo'ladi. Savdo moddasi ko'payganda ham xuddi shunaqa ruhiy holatlar bo'ladi. Lekin buni davolash juda oson kechadi.
Bu uşa organizmi uzdagi ortaq xil chiqarib muvozanat tiklangandan keyin ruhiy holat tiklanadi. Bundan tashqari hozir keyingi paytlarda juda ko'payib ketgan ruhiy xastalar juda ko'p bizga juda ko'p murojaat qilishadi. Duo, sehr, jodu degan amallar qilinadi. Bu juda hozir tarqalib ketdi. Bu hozir folbinlar juda ko'p, chalamullalarimiz ko'p, issiq sovuq qiladi, duo qiladi, sehr qiladi, jodu qiladi. Bular hammasi qadimdan bor narsalar, isbot talab qilmaydigan narsalar. Buni inkor qilganlar ham juda ko'p bo'ladi. Lekin bu inkor qilib bo'lmaydigan haqiqat bu. Buni davolash uchun o'sha Ibn Sino ham aytadi, agar bu ruhiy holatni buzilishi melanxoliya deb ataladi. Uni turli xil usullar, yo'llari bor, undan tashqari nomlanishlari ham bor. Faoliyat turiga qarab, endi umumiy qilib melanxoliya deb aytadigan bo'lsak, melanxoliyani sababi agar jin tegish bo'lsa, deydi Ibn Sino hazratlari, uni deydi, mullaga qo'yib bergin, o'qisin deydi, lekin sen organizmni tozala deydi, o'sha savdo moddasidan. Hamkorlikda birga ishlash kerak. Buni hozir internet orqali ham tarqatiladi bu narsalar, saytlarga kiradi har xil, miyaga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir o'tkaziladi. Kompyuter orqali, o'sha kompyuterimiz orqali har xil operatsiyalar amalga oshirishimiz mumkin. O'sha eng zo'r telefonni ham, noutbukni ham, kompyuterni ham o'sha hazrati insonning miyasi bilan yaratilgan. Biz telefonga, noutbukka ishonamiz, lekin o'sha narsalarni tabib, masalan, o'sha ruhiy holatga kirib, shuni o'chirib tashlashi mumkin, o'sha ortiqcha informatsiyalar degan gapga kulib qo'yamiz yoki inkor etamiz shuni. Lekin bu bor narsa, organizmga kirib qolgan masalan, qo'rquv bo'lishi mumkin, vahima, vasvasalar bo'lishi mumkin. Ruhiy usulda davolaydigan tabiblar bor, mullalar bor. Ta'sir qilib, o'sha informatsiyani o'chirib tashlash imkoniyati bo'ladi. O'shani o'chirib tashlagandan keyin organizm tozalanadi, keyin o'sha holatdan chiqib ketish mumkin bo'ladi. Olimjon aka, mana bugungi kunda meditsinamiz rivojlangan, xalq tabobatiga ham juda ham keng yo'llar ochiq. Nima uchun ko'pgina kasalliklarning davosi yo'q? Unda bunday eshitib qolamiz. Mening kasalimni hech kim davolay olmadi, tabibga bordim, bormagan doktorim qolmadi degan gaplar bo'ladi. Nima uchun mana shunday davosi yo'q kasallar ko'p, hali hanuz bor mana shunaqa kasallar? Buni asosiy sababi yana o'sha boshdagi temaga qaytamiz. Tozalanishlar olib borilmagandan keyin, masalan, qon bosimi, yuqori qon bosimi hozirgi juda jiddiy muammolardan biri hisoblanadi. Buni sababi turli xil stress deymiz, keyin oila nima, irsiy deymiz, allergiya deymiz. Buni asosiy sababi yuqori qon bosimini paydo bo'lishiga asosiy sabab organizmni to'lishishi. Qon bosimlar quyuq qon bilan to'ladi, oshqozon ichak o'sha qoldiq ovqatlar bilan to'ladi, buyrakda tuz yig'iladi, bo'g'inlarda tuz yig'iladi, hamma joyda to'lishish bo'lgandan keyin qon bosimi o'z-o'zidan ko'tariladi. Qon bosimini to'liq davolash mumkin bo'lgan kasallik deb hisoblaymiz biz. Sababi yo'qotilgandan keyin o'sha to'lishish yo'qotilgandan keyin oshqozon ichakdagi to'siqlar olib tashlanadi, tozalanish davomida buyrakdagi bo'g'inlardagi tuzlar chiqarib tashlanadi, qon suyultiriladi, ortiqcha qon chiqariladi va yuqori qon bosimi paydo bo'lish uchun sabab qolmaydi. To'liq tuzaladigan kasallik hisoblanadi. Kasallik o'zi nima niyat bilan kelgan bo'lsa, o'sha niyatga erishib ketaveradi. Hozir keyingi paytlarda buni kasallar ancha ko'payib qoldi. Davolanishi, tuzalishi xohlamaydigan kasallar toifasi paydo bo'lgan hozir. Bu har doim hammani o'zini o'ziga qaratib, rahmini keltirib yurish uchun foydalanadigan bemor toifasi paydo bo'lgan. Ular mani hech kim davolay olmaydi, hech kim aniq diagnoz qo'ya olmaydi deb tuzalishni xohlamaydigan kasallarimiz ularni davolab bo'lmaydi. Chunki ular o'zi xohlamaydi davolanishni. Kasalligi bilan maqtanadi. Ha, kasalligi bilan maqtanib yuradi. Qaysi davralarga kirsangiz, mani u professor ham ko'rdi, diagnoz qo'ya olmadi, bunisi ham davoladi, davolay olmadi, mani hech kim davolay olmaydi deb maqtanib yuradigan toifadagi kasallar hech kim davolay olmaydi. Chunki ular o'zi niyati davolanish emas. Cho'kadigan odam o'zi harakat qilmasa, uni suvdan olib chiqa olmaysiz, sizni ham qo'shib tortib ketadi. Unaqa toifa kasallari bilan biz suhbatlashganimizdan keyin, xohlamaganimizdan keyin xohlagan joyingizga borib yo'l yo'rig'ini ko'rsatamiz. Oddiy narsadan tuzalib ketish mumkin u kasallarimiz, ayrimlari
Lekin o'shani xohlamagandan keyin u kasal bilan ishlash hojati yo'q. Javob berib yubordilar, u yuraveradi, hamma o'zini ayanchlik ko'rsatib, qiynalganday qilib, hamma joyda shikoyat qilib, kerakli joylarga murojaat ham qilaveradi, tibbiy muassasalarda ham bezovta qilib tashlaydi. Buni ongli ravishda qiladimi? Ongli ravishda, ongli ravishda qilsa kerakda bu. Chunki bo'lmasa qidirib yurgan narsangizni mana deb topib bersangiz, o'shandan foydalanishingiz kerak, lekin ular shu narsani xohlamaydi. Yuraveradi. Ko'pchiligi ruhiy holati yaxshi bo'lmaydi unoq kasallarning. Mana biz siz bilan oldin ham suhbat qurganmiz. O'sha suhbatimiz davomida ham aytib o'tgansiz, biz umuman antibiotik va ukollardan foydalanmaymiz deb aytdingiz. Lekin shunday kasallar ham bo'ladiki, ularga mana shu aynan ukollar, antibiotiklar tarkibidagi moddalar kerak bo'ladi. Mana shunday holatlarda uning o'rniga nimadan foydalanasiz? Mana shu tabiiy mahsulotlaringiz haqida aytib o'tsangiz. 87 yildan bu yog'iga hech qanaqa antibiotik, garmon, og'riq qoldiruvchi dorilar ishlatmaymiz deb, lekin o'shalar ishlatish kerak. Masalan, antibiotik kerak bo'lgan kasallar bo'ladi, harorat baland bo'ladi, yo yeringli kasalliklari bo'ladi, singan chiqqan bo'ladi, unga antibiotik berish kerak. Yoki nafas qissa degan kasallarga birdaniga yordam berish kerak. O'shani hammasini o'rnini bosadigan, mana biz o'zimiz tabiiy ekstrakt deymiz. Ekstrakt degani giyohlarni spirtda eritmasi ekstrakt deyiladi. Shunaqa tarkib tayyorlaganmiz. Bu tarkibimiz bizni asosiy ish qurolimiz hisoblanadi. Hamma kasallarga ishlatishimiz mumkin buni. Bu tabobatda murakkab ul quvvat deyiladi. Buni quvvati bu hamma mijozga to'g'ri keladi. Issiq mijoz, sovuq mijoz, ho'l mijoz, quruq mijoz. 87 yildan beri hali hech kimga reaksiya holatini kuzatmadik. Juda kuchli og'riq qoldiruvchi xususiyatga ega. Juda ko'p kasalliklarga, tuzalmaydigan kasalliklarga ishlatamiz biz. Antibiotik, masalan, bronxial astma kasalligini oldin tozalaymiz, keyin shuni ingalyatsiya usulida beramiz, ichishga beramiz. Agar garmonlar olib, bronxlar kengayib ketmagan bo'lsa, o'pka nafas tizimidan ishdan chiqib qolmagan bo'lsa, aniq ta'sir qiladi bronxial astma kasalligiga. Bu bronxial astma kasalligi demak hammasini tuzatib yuboradi degani emas. Uzoq yillar davolanib, bronxlar kengayib qoladi. Kengaygandan keyin ichi balg'amga to'lib qolgan bo'lsa, uni davolash iloji yo'q. Vaqt o'tib ketgan kasallikda hech qanaqa tabib ham, dori ham davolamaydi. Xalqda orasida xronikiy kasalligim bor deydi. Demak, bularning davosi yo'qmi? Yo'q, davosi bor, agar juda o'tkazib yuborilmagan bo'lsa. Masalan, bug'unlar qotib qolgan bo'lsa, deformatsiyaga uchragan bo'lsa, panjalar bir-birining ustiga chiqib ketgan bo'lsa, unga yordam berish mumkin, lekin asl holiga qaytarib bo'lmaydi. Bu juda kuchli og'riq qoldiruvchi bo'lgani uchun biz masalan quloq og'riydigan bolalarga tomizganimizdan tomizgan zahoti og'rig'imiz qoladi. Kuygan kasallarga ishlatsa, agar kuygan kasallarga shu bugun ishlatsa, hech qanaqa dog' qolmasdan bitadi. Qanaqa obshirni kuyish bo'lsa ham, undan keyin biz juda katta tajribamiz bor. Oshqozon ichak yarasi 20 kunga bormasdan bitadi. Shu ekstrakt va ekstrakt beramiz, parhez buyuramiz. Keyin chakanda yog'ini beramiz, undan keyin choyi bor. Uchta narsa bilan, parhez bilan oshqozon ichak yarasi biz juda ko'p tajribamizda o'tgan, o'zlari nimaga tushib kelgan, apparatlarga tushib kelgan, oldin keyin shuni biz masalan qo'rqmasdan aytishimiz mumkin. Oshqozon ichak yarasi tuzaladigan kasallik. Oshqozon ichak yarasiga biz juda ko'p ishlatamiz. Bronxial astmaga ishlatamiz. Undan keyin yosh bolalarda traxeya faringit degan o'tkir holat bo'ladi. Buni xalq tilida qo'razak deydi. Nafas yo'llari birdaniga shishadi, nafas ola olmay qoladi. Kislorod bersa berdi, bo'lmasa kasal ketib qoladi. Shuni biz yarim soat ichida ingalyatsiya usulida chiqarib yuboramiz. Buni tajribamiz juda tajribada ko'p bo'lgan. Oldin bolalar kasalxonasi reanimatsiya bo'limida ishlatganmiz. Trofik yaralar deyiladi. Bitmaydigan yaralar, mana saxr shakar kasalliklari bilan uchraydi bu narsa. Qo'l kesiladi, yo oyoq kesiladi, barmoq kesiladi, bitmaydi u. Nay o'sha kesib tashlanadi. Biz tajribamizda ko'p ishlatamiz buni. O'sha ochilib qolgan suyaklargacha yamaladi. Yara bitadi, kesishga shuna hojat qolmaydi. Qon tomirlar saxr kasalliklar torayadi. Men o'zim endokrinolog, mutaxassisligim endokrinolog. Asosiy oqibatlari qon tomir torayishidan kelib chiqadi. Angiopatiya deydi, ko'z tomirlari torayadi, ko'rish pasayib ketadi. Retinopatiya deyiladi, buyrak tizimi ishdan chiqadi. Asosiy
asoratı, sahirni diyabet asosiy asoratı qon tomirlar torayish. Shuni tomirdagi narsalarni ochadi shu. Sahirni pasaytiradi, og'riqni kamaytiradi. Bundan tashqari biz sahirni diyabetga zuluk qo'yamiz. Zuluk men o'zimdan boshqasini ko'rmadim. Biz o'qitganda ham aytishgan, sahirni diyabetga qo'yma zuluk deb. Zulukka eng ko'p foyda beradigan shifo beradigan narsa zuluk. Sahirni diyabetdagi o'sha tomirlar ichidagi tiqilmalarni hammasini eritadi. Sahir pasayadi, og'riqlar pasayadi. Ko'rish, buyrak tizimi hammasi sekin-sekin sahir diyabetga tabobat usulida juda katta yordam berish mumkin. Lekin sahir diyabet bilan kasallangan bemorlar buni xohlamaydi. Chunki ularga miyasiga qo'yilgan sahir diyabet davolanmaydigan kasallik degan muhr bosiladi. Har bir inson uzoq va baxtli umr kechirishni istaydi. Baxtimizning 10dan 9 ulushi esa sog'ligimiz bilan bog'liq. Shunday ekan, o'zingizni ehtiyot qiling. Kelgusi dasturlarimizda sihat salomatlikda ko'rishguncha, xayr.